Shohjahon Jo'rayev Sherali Jo'rayevning qo'shiqlariga qorovulligini aytdi. Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini men qorovuliman va bizga meros bo'lib o'tgan qo'shiqqa osilmayman. Iltimos sizlardan. Yulduz Usmonova san'atni jiddiy tanqid qildi. Jo'rayevlar oilasi o'zlari kim? Senga meros kerakmi? O'tirib ishla meros uchun o'zing. Bura ikkita narsa yarat u meros uchun. Haq to'lashki kimga sangami? Sen nima qilding u qo'shiqlar uchun? Sen belida ham yo'q edi u qo'shiqlarda. Qozog'istonda holat jiddiylashmoqda. Vafot etganlar soni ham mavjud. Rossiyaga kim yordam beradi? Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolam, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, bugungi video rolikimizda biz sizlar bilan internet tarmog'ida o'sha yana mashhur bo'layotgan bir necha mavzularni gaplashib o'tmoqchimiz va hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasining Orsk oblastini va nafaqat Orsk, shundan keyin Qozog'istonni ham bir necha oblastlarni suv bosganini aytib o'tgan edik. Hozirda Qozog'istonga ham gumanitar yordamlar ketmoqda, lekin Rossiyaga gumanitar yordam kerakmi? Bugungi video rolikimizda batafsil gaplashamiz va hozirgi kunda san'at o'rtasida bo'layotgan to'qnashuvlar va mojarolar haqida ham suhbat ko'ramiz. Bemalol kanalimizga obuna bo'ling, chunki sizni obuna bo'lishingiz biz uchun juda ham zarur. Qo'llab-quvvatlasangiz, tez orada 1 million obunachini qarshi olamiz va video rolik ostiga like bosishni ham unutmang. Xabarlarimizga tayyormisiz? Qani unda biz boshladik. Bilasiz, rubl va dollar o'rtasida hozirgi kunda jiddiy bir muammolar bo'lmoqda va kurs bo'yicha ham eng zo'r ilova bu yubor ilovasi. Rossiya Federatsiyasidan turib Tojikistonga, O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga mo'maygina pul jo'natmoqchi bo'lsangiz, yaxshi kurslarda yubor ilovasini tavsiya etaman. App Store va Play Marketdan yuklab olasiz, batafsil ma'lumotlarni opisaniyada qoldiraman. Yuklab oling va Uzbon promokodi orqali kashbeklarga ega bo'ling. Omad silkasi kommentariyada o'ting, soqqani bosing. Sherali Jo'rayev, barchamiz taniymiz, xalq artisti va nafaqat O'zbekistonda, Qirg'iziston, Qozog'iston va Tojikiston va Turkmaniston, kerak bo'lsa Rossiyada ham eshitishadi va tanishadigan inson edi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, 2023-yili o'z omonatini topshirgan va vafot etgan xabarlarni ham sizlarga chiqarganmiz. Sherali Jo'rayevning ikki merosxo'ri bor. Shohjahon Jo'rayev va Zohirshoh Jo'rayevlar. Bular ham san'atda o'sha Sherali Jo'rayev bilan birgalikda juda ham ko'p qo'shiqlar aytgan va o'ziga yarasha juda ham ko'p auditoriyalariga ega. Ayniqsa Shohjahon Jo'rayevni. Oxirgi paytlar Shohjahon Jo'rayevning shu internet tarmog'ida tarqalgan bir intervyusi juda ham jiddiy muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ya'ni Shohjahon Jo'rayev otasidan qolgan barcha qo'shiqlarga qorovullik qilishi va avtorskiy prava qonunidan jiddiy foydalanishini aytib o'tgan. Keling, taqdim etsak. Puli bor san'atkorlar, yaxshi pulga chiqayotgan san'atkorlar, to'yga falon dollarga borayotgan san'atkorlar, xo'p, yangi qo'shiq qilishga qurbi yetadigan san'atkorlar, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan, xalq artisti unvonini olgan san'atkorlar, o'zingizlar mehnat qilinglar. O'zingizlar qo'shiq qilinglar va bizga meros bo'lib o'tgan qo'shiqqa osilmanglar. Iltimos sizlardan. Buzib pachaqlab yuboryapsizlar. Biz buni o'zimiz chiroyli qilib mana shu o'zbek xalqiga yetkazish maqsadimiz bor. Men bir qo'polroq va soddaroq qilib aytaman bir gapni. Sherali Jo'rayevni qo'shiqlarini men qorovulman. To'g'ri tushuninglar. Men shu qorovulman, Sherali Jo'rayevni maktabiga qorovulman. Xuddi bir insondan bog' qolsa, shuni farzandi shu bog'da asrab avaylab qorovulchilik qilib, shu otasining ruhini shod qilib o'tirgandaqa. Bu butun dunyoda bor narsa bu. O'zbekiston rivojlanib, mana endi bizga yetib keldi. Eslatib o'tamiz, Sherali Jo'rayevning qo'shig'ini aytib, o'zini shon va shuhratga ega bo'lgan bir san'atkor bo'lgan Sanjay nomlik va ushbu inson ham shu Sherali Jo'rayevning qo'shig'ini kuylagandan keyin juda ham ko'p muammolarga duch kelgan. Sudma sud yuradi va jarimalarga tushadi. Qarabsizki, u qo'shiqni yopib qo'yadi, YouTube'dan udalit qilib yuborishadi. Qisqasi, juda ham jiddiy bir muhokamalarga sabab bo'lib, bu haligacha davom etmoqda. Deyalik
3 yilgacha cho'zilgan ushbu afterski muammosi. Lekin Jo'rayevlar oilasi unga u qo'shiqni bemalol aytib yurish huquqini berib qo'ymagan. Unga sabab o'sha karvon ko'rdim degan so'zi va Sherali Jo'rayevning o'sha taniqli qo'shig'ini ko'chirib olganligi sababli. Shu orada Yulduz Usmonova ham bu mavzuga qo'shildi va bu yerda hozir internet plashatka ikkiga bo'linib oldi. Kimlardir Sherali Jo'rayevning qo'shig'i bir noyob qo'shiqlardan biri, buni buzish shart emas desa, kimlardir esa xalq kuylashini aytgan. Keling, Yulduz Usmonovaning gapini bir tinglasak. Qo'yib yuborish kerak bu qo'shiqlarni. Yashasin u qo'shiqlar. Senga meros kerakmi? O'tirib ishla meros uchun o'zing. Bir ikkita narsa yarat u meros uchun. Sen ne tug'ilding odam bo'lib? Senga hech nima bermagan bo'lsa, ovora bo'lib etakka osilma. Haq to'lashki kimga? Sengami? Sen nima qilding u qo'shiqlar uchun? Sen belida ham yo'q edi u qo'shiqlarda. Sen oning ham yo'q edi yonida u qo'shiqlarda. Qo'yib yubor qafasdan. Bu Allohning bergan ne'mati, Allohga bo'layotgan isyoni va shirkki deb bilaman. Mana mard bo'lib gapiryapman. Iloj bo'lsa kesmay qo'yinglar. Qo'shiqlar yashash kerak. Qo'yib yuboringlar. Uni faqat otini aytgani bilan qo'shiqlarni hech kim eshitayotgan yo'q. O'tadi, ketadi. Siz aytyapsiz, turtdi ustuni. O'tamiz, ertaga boshqa ustun kelyapti, o'sayotgandir. Bizdaqa bo'lmas, mumkin kichkinaroq bo'lar. Odamlar ham oldin 20 metrlik odamlar bo'lgan ekan, kichkina bo'lib boryapti, tutolmayapti, shunga yarasha bo'lib. Endi nima deydi? Biz to'g'ri xulosa qilishimiz kerak hamma narsa. Bu yerda madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov nima deydi? Bu o'zi san'at bo'yicha ko'pincha Ozodbek Nazarbekov ham o'zining fikrlarini qo'shib o'tadi. Ozodbek Nazarbekovning fikrlariga qaraganda, yana 5 yil Sherali Jo'rayevning qo'shiqlari tinglanmasa, yobonsam aytilmasa, hech kim eshitmay qo'yadi. Sherali Jo'rayevni unutib boshlashadi. Va o'sha paytda deylik, shu ukalarim bilan bir xil fikrda edim, hattoki ularni qo'llab-quvvatlardim. To'g'ri ishni aytmasin, aytib qo'ymasin, o'zi hayot bo'lsin ustoz. Ya'ni bu fikrlarni qo'llab-quvvatlab turardim. Endi men uchun, shaxsan men uchun Sherali Jo'rayev olamdan o'tishi mutlaq voqeani o'zgartirdi. Mutlaq o'zgartirdi voqea. Ya'ni endi aytish kerak. Men tushuncham shuni. Kecha aytmagan bo'lsa, endi hamma aytish kerak. Ana o'shanda o'sha auditoriyaga biz yetarli darajada Sherali Jo'rayevni yana quloqiga quyib urg'oshimda yana Sherali Jo'rayevni bir nima deydi ijodiy hayotini yana bir 50 yilga cho'zish imkonimiz paydo bo'ladi. Lekin javob beraman, mana shu turish bo'lsa 5 yilda xalq unutaveradi. Shunda ushlab turilsa hozir agar ular hech kimga aytirmay mana shunda ushlab turiladigan bo'lsa unda katta yo'qotish bo'ladi. Oddiy misol 2000-yildan keyin tug'ilgan bolalarning hammasi Sherali Jo'rayevni tinglashmaydi ham. 2010-yildagilar tanimasa ham kerak. Endi Hamdam Sobirov degan bir san'atkor bor, barchamiz taniymiz. U juda ham eski qo'shiqlarni zamonalashtirib va yosh pokoleniyalarga tanitib kelgan san'at artisti. Endi bunga o'xshagan, ya'ni Hamdam Sobirovga o'xshagan san'atkorlar juda ham ko'p. Sherali Jo'rayevning qo'shig'ini balkim aytishni xohlashar, lekin ularni farzandlari yo'l qo'ymasa-chi? Yo'l qo'ymasa, Sherali Jo'rayevning musiqalari faqatgina tarixda qolib ketadi, xolos. Kelajak avlodi tinglamaydi. Siz qanday fikrdasiz? Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini kelajak avlodlar kuylashini xohlagani bo'larmidingiz? Qo'shiqqa afterski taqiq qo'yish hozirgi kunda yaxshimi? O'zingizning fikringizni kommentarda izohlar bilan yozib qoldiring. Biz esa davom etamiz. Suv balosidan, o't balosidan Allohim o'zi saqlasin deb bejiz aytishmaydi kattalarimiz. Rossiya Federatsiyasining Orsk oblastida yorilib ketgan damba, deyarlik undan keyin juda ham kuchli asadka yomg'irlar sababli ham nafaqat Rossiyaga shikast yetkazdi o'sha bir necha viloyatlariga. Qozog'istonni ham 3dan 1 qismini yuvdi desek adashmagan bo'lamiz. Deyarlik 180 ming kilometrgacha yayilgan ushbu suv bir necha rayonlarni, bir necha oblastlarni suv bilan bosdi. Bu yerda jabr ko'rganlar ham, oqib ketganlar ham, kerak bo'lsa vafot etganlarni ham va dom daraksiz yo'qolgan insonlar ham mavjud. Keling, o'sha yerdan sizlarga eng qaynoq bir necha kadrlarni taqdim etsak.
Bundan oldingi videorolikimizda biz sizlarga ozgina adashib qolganimizni tan olamiz. Qirg'iziston Respublikasi Qozog'istonga O'zbekistondan oldin ham insonparvarlik gumanitar yordamini 2 hafta oldin jo'natgan ekan. Keling, sizlarga o'sha videorolikni taqdim etsak. На то, чтобы собрать необходимые продукты питания и предметы первой необходимости, понадобилось всего 2 дня. В числе гуманитарного груза общей массой 300 тонн продукты отечественного производства. Это мука, рис, гречка, сахар и растительное масло, и даже печенье с конфетами. Кроме того, сюда входит одежда как для взрослых, так и детей, а также теплые одеяла, матрасы и предметы личной гигиены. Вся гумпомощь распределена по 15 многотонным грузовикам, которые выдвинулись в дорогу сегодня в 3 часа ночи по бишкекскому времени. Undan tashqari Tojikiston ham kecha yengini shimargan holda yordam qo'lini cho'zdi. Va ular ham Qozog'istonga gumanitar yordamlarni o'sha hozirgi kunda zaruriyati tegadigan foydali mahsulotlarni Qozog'istonga yuborgan. Keling, taqdim etsak. Ой-ой-ой-ой-ой, друзья, наши братья из Таджикистана с магазина Мега Планета, посмотрите, угощают таджикским пловом людям, пострадавшим от наводнения в одном из колледжей. Вот мы приехали, они угощают, привезли хлеб, угощения, конфеты. Этот рассказ будет своими словами. Наши братья из Таджикистана с магазина Мега Планета приготовили огромный хазан плова, чтобы накормить людей, пострадавших от паводков. С самого раннего утра они принялись готовить фирменный плов в одном из своих магазинов, а позже повезли, чтобы накормить людей. Все были довольны и очень тепло отзывались. Хотелось бы поблагодарить наших братьев из Таджикистана, что не остались в стороне такой ситуации и приготовили аж 20 килограммов плова, а это на секундочку больше 300 порций. Инда Карин, бу факат кина Қозоқстонда болмады. Россияны хам Орск областыда жудаям көп жабыр көргерлер бор. Лекин у ерге хич кем гуманитар ярдам жонатмайапты. Белоруссия хам ва Армянистон, уже Россияның союзниклары Кыргызстан, Қозоқстан ва Тожикистан хам халы бу хақыда хабар еткезгені йок. Өзбекистан хам бір нече СМИ-ларда халы оваза кілгені йок. Неме үчін де бөлесіз? У ерде ярдамге мұхтач инсонлары бар ма? Келің біз сізлерге оша ердеге халк озыны мері білан, яни хакимы білан қанде мұлақат кілеоткенені никакой до сих пор никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Конечно, мне плохо, блядь. Мне плохо. Потому что надо звониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего. Без воды. На ВПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах и твой сын в Дубае. Ushbu muloqotidan bilishingiz mumkin xalq norozichiligini va erlar nima sababdan Rossiyani himoya qilib o'lib ketayotganini o'zini meridan, o'sha hokimidan so'rashmoqda. Nima uchun bular hozirda qiynalayotgani, kerak bo'lsa ishtonsiz, uysiz, boshpanasiz qolganida davlat yordam bermayotganidan bular g'azabda. Hozirda Орск областыда шундай бір жидди холатлар болмақты. Мана кадрларны көршіңіз мүмкін, Россияда хам жидди су ташқыны болды, ва шикас көрген, жабыр көрген, үйсіз, башпанасыз қолгерлер Қазақстандан хам керек болса көп. Шының үчін хазірі күнді біз агах болейлік, жудайам көп, яңғыр балалары хазір бірнече ер қытқаларыны басты. Біз фақат кіні Аллахтан ярдам сөреміз ва дуаларымызды от ва су баласыдан сақлайды деген үміттамыз. Айз абонышылар, ақырғы ва қысқа хабарларымыз шулардан ібарады да қолап қуатлашта давам етін. Яна да хабарлар болса, біз сізлерге бері барамыз. Я болсам, бізні Telegram оркалик ва www.uzbomtv.com сайтымыз оркалик ұзатшыңыз мүмкін. Келгісі видеороликтарды көшкінші, сау болин, аман болин.